Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi заказ imiz ham bitdi. Şimdi chiroyli кухонный mebel ishlab berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Poldan balandligi 3 metr bo'ldi, до потолок etib ishlaganmiz. Общий кухонный mebelimiz 9 metr bo'lgan. 3 million so'mdan 27 million so'mga bitgan oshxona mebelimiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu taraflarini shunday chiroyli shkaf etib ishlaganmiz. Bu yerga холодильник ni o'rnatib ketganmiz. Bu yerda микроволновка, pechkalarni mesela qo'yib o'rnatib ketganmiz. Yon taraflarida qurush mexanizmini qo'yib, katta shkaf etib ishlab berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Холодильник ustidan shunday to'nishgan. Мокрый цвет da ishlaganmiz, o'rtalarni kashmir цвет da ishlaganmiz. Stollarni yaramning yaxshi stollarni qo'yib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Без ручка variantda ishlaganmiz. Кухонный mebelni shuni chiroyli bo'lib chiqqan. Oynaning davraklarini, подоконник larni o'zimiz mebel bilan beklab, chiroyli etib ishlab berganmiz. Зазор larni чётко etib mebel bilan beklab berganmiz. Bu yoq tarafidan bir oynasi bor edi. Ko'rishingiz mumkin. Bu ham chiroyli etib beklab berganmiz. Bu yerdan bolaning eshigini yana davraklarini shuni chiroyli etib beklab berganmiz. Bu yerda aristollar bor ekan. Aristollarni to'nishga ichini beklab o'tib ketganmiz. Bu yerdan shuni chiroyli shkafcha etib ishlab berganmiz. Push mexanizmlar qo'yib. Bu yerdan shlanka, turbalar ko'rinib turadi. Bu yon tarafimizda hozir trend bo'lib turgan xumakalardan qo'yib berganmiz. Ko'rishingiz suvlarni bular böyle ishlatib berganmiz. Bu yerda siflarni qo'yib turamiz. Bu yon tarafimizda chiroyli etib, shunday etib, аккуратно etib мусор idishlarni qo'yib berganmiz. Mexanizmlari tandem mexanizm bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Закрытый mexanizm ishlari MDF bo'ladi. Keyin panel bo'lmaydi. Keyin uni ustuna bu yerga shunday сушилка larni qo'yib berganmiz. Chiroyli, аккуратно etib. Bu yer ham 1,10 bo'lgan. Standartdan bir 50 santimetr baland bo'lgan. Yon taraflaridan gaz plitalarini, ichishkalarni o'rnatib ishlatib berganmiz. Кухня shunday chiroyli bo'lib chiqdi. Kimlar shunday xizmatlar kerak bo'lsa, o'zlaringizdan murojaat etaverasizlar.